Salom aleykum qadrli do'stlar. Mana bugun 9-yanvar. Ko'pchilik obunachilarimizni talablariga binoan shu yog'ochlarni narx-navolarini birgani keldik. Bu yerda Feruza aka ekan bu yog'ochni sotuvchisi. Bu qayerda joylashgan o'rtoqlar? Bu yerda mana OSZ bor mana bu yerda, mana OSZ. Bu tomon mana mostdan tushib keladi, yana qay most. Tushib kelib mana shu navesti tagi. Bu tomoni mana ertesga burilishi, ertes burilish pavoroti. Hozir shu yerdagi narx-navolar bilan tanishamiz. Aka, bu razmerlari, narxlari 3.5 ga 10 bu. 3.5 ga 10. 6 metrlik. Aha. 56 ming. Bo'lish 56 ming. Ha, 55 qilib beraman-da sotilishi. 55 qilib berasan. Bularcha aka? Bu 12 ga 3.5. 12 ga 3.5. 65. Uzunligi 6 metr. 6 metr oldu. 65 ming ha. Ha. Bular 20 ga 3.5. 20 ga 3.5. Uzunligi 6 metr. 107 ming. 107 ming narx ha. Xuddi shunda. Bular listvyak bular. Listvyak bular nechiga nechi? 3.5 ga 14, 6 metr. 3.5 ga 14, 6 metr narxchi 90 ming. 90 ming. 85 ming qilib beraman keyin. Bular ham shu. Bular ham 3.5 ga 14 bular. Bular sasna bular. Aha. Bular 80 ming. Sotilishi 78 ming. Uzunligi ham 6 metr hammasi bular. Aha. Mana bular 17 ga 3.5. 17 ga 3.5. 100 ming. 100 ming uzunligi 6 metr. 6 metr ham hammasi. Bu ham 6 metrlik. Sotilishi 100 ming. Bu yerdakilarchi aka? Bular dvostavka deydi bular. Buna bu 12 ga 2.5 lik. 12 ga 2.5 uzunligi qancha? 6 metr. Bu ham 6 metr. 48 ming bahosi. 48 ming bahosi ha, pastdagi chaki pastdagi. Pastdagisi bular 7 lik bular. Bular 7 ga 2.5 lik. 7 ga 2.5 qancha bular? 30 ming. Buni ham uzunligi 6 metr. Bu ham 6 metr uzunligi. Xo'sh. Mana bu 14 ga 2.5 lik bor, bular 60 ming. Uzunligi 6 metr. 14 ga 2.5. Aha. Uzunligi 6 metr. Narxi 60 ming 58 ming qilib beramiz. Bular 10 ga 2.5. 10 ga 2.5. 6 metr. Aha, narxi qancha? 38 ming. 38 ming bu. Bu 20 ga 2.5. Aha. 78 ming. Bu ham 6 metr. Bu ham 6 metr. Bular chaqa? Bular shu 12 lik bular. Boyni aytganingiz ha, narxi. Ha, bular shu aytganlar bilan 50 ming 48 ming qilib beramiz. Bular ham o'sha. Bular o'sha, nafaqat 17 lik bor, dimovka deydi. Buni 70 ming qilib beramiz bular. Bu ham 6 metrlik. Ya, 6 metrlik hammasi. Mana bularda razmerlari farq qiladi. Bular qalin ha. 4 ga 10 deydi, 6 metrlik. 4 ga 10. Ha, 68 ming bular. 6 metr ha bu ham. Ha, 68 ming. Xo'sh. Bular ham o'shandan. Bular xuddi shundan. Bular 12 lik. Bular 12 lik. Bular 10 lik. Shu aralashganda 12 lik. Mana 12 lik ekan, mana 12 lik. Bular 12 lik bular. Aha. Bular 12 ga 4 deydi. 4 deydi, qancha bu ham? Bular 68 ming. 5 lik bormi sizlarda yo'qmi? 5 lik bor, 4 metrlik bor faqat. Qancha bu narxi? Bu narxi 85 ming. 85 ming. Bu bular ham hammasi shundanmi mana bular? 12 lik bular hammasi. Mana bu chiqdi. Mana bular 20 lik. Ha. 115 ming. 4 ga 20 deydi, 6 metr. 4 ga 20, bunaqasi 4, bunaqasi 20. 20, uzunligi 6 metr. 6 metr qancha narxi? 115 ming. 115 ming aka. Bu yerdagilarchi? Ha. Mana bular bor, 17 lik bor. 17 lik bor. Mana bu ha. Bular 110 ming. 110 ming ha bu. 17 ga 4, 6 metrlik. Cesar kerak. 4 ga 14 bor. 4 ga 14. 6 metrlik 86 ming. 86. Sotilishi 85 ming. Sotilishi 85 ming. Bu yerda yana bormi? Shu hammasi mana shu razmer. Mana oldan sotiladi. Bu rekalar 4 ga 4 ha buni razmeri. 4 ga 4. Narxi qanchadan aka? Metri 4.5 ming shu bo'ladi. Metri 4.5 ming. Mana patchifer rekalar narxi qancha? Bu patchifer reka 4 ga 5 reka bor, 6 metrlik. Aha. 54 metr pastkasi, metri 5 ming. Sotilishi 4800 qilib beraman kelishtirib. 4800. Ichi toza, sifatli gap yo'q, sasna, amborda. Mana boyni aytganimiz 5 ga 15 lik, 4 metrlik. 4 metrlik bular. Qanchadan edi bu? Bular 80 ming qilib beramiz bular. 80 ming. 5 ga 15 romda chiqadi. 9-yanvar 2021 yil, mana sementlari narxi 800. Mana o'rtoqlar, blok ishlarni narxi bilan ham tanishamiz hozir. Bu qanchadan aka bu ishlar? Ishlarimizning razmeri
18 ga 38, narxi 2000 so'mdan. Sifatli blok. Buni yana boshqa turlari ham bormi? Rangligi bor shuni. Qizil. Mana bu rangli blokimiz. Bu qizil rangi bo'yangan. U ham xuddi razmi o'sha 18 ga 38. Puli 2500 so'm. Bu 2500 ha? Bu 2500. Bu boshqa rangi ham qilib bera olasizlarmi bo'yab? Boshqa rangi qilamiz, farqi yo'q, kelishamiz. Sariq, qariq, hamma rangi bor. Shuni. Bu aka tumbami bu? Bu tumbalari bu, qizil rangi bo'yangan. Bular 5000. Bu nimaga qo'yiladi bular? Bu shu tumbalarida, tumbalar bo'ladi, shu burchaklariga kerak o'zi biladi. Keyin mana bu shuni sementli rang bo'ladi mana bunaqa. Bular 4500 so'm bular. Ha, bular 4500, ranglilari 5000. Ranglilari 5000. Sifatiga kafolat.